Брат larim, sizlar uchun men zo'r aytib birdan набор tayyorlab qo'ydim. Buni ichki набор desangizlar, shu turgan набор imiz narxi 400 ming so'm. Ag'alar, ichida 10 dona narsasi bor mana komplektida. Bir dona Malibu Signal originalidan, bir dona Kia Magicar, bir bu yana sezon keldi endi. Suv qo'yib, defektorda qo'yib ichib o'tiradigan стаканчик imiz. Bir dona originaldan bir dona головка miz bor. Uning ichida ishlaydi ochgan vaqtida, ishlaydi mushuni devorlar boshqa yerga urib vaqtida kirmasligi uchun shuni pekeklarimiz ham bor bu набор ichida. Keyin kilitlaringiz uchun брелок bor, og'alar. Zo'ridan. Qalin xili bu. O'zilari qiladigan emas. Keyin Monster firmalar original bir dona травка miz bor. Oyoq yana qo'yiladigan salon подсветка larimiz bor. Keyin buni ichida yana bitta Glade original осветитель imiz bo'ladi. Va bitta telefon nomer yozish uchun холдер imiz bo'ladi. Mana shu ko'rib turgan hamma narsalaringiz 400 ming so'm bo'ladi, og'alar. Shoshilib qolamiz.